Respublika ixtisoslashtirilgan urologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Farg'ona filialida navbatdagi mahorat darslari o'tkazildi va davolashning yangi yondashuvlari ilgari surildi. Yuqori texnologik davolash usullari yordamida sifatli tibbiy xizmat hayotimizga kirib keldi. Davlatimiz rahbari ushbu vazifalarni sog'liqni saqlash tizimi xodimlari bilan o'tkazgan ochiq muloqotida aytib o'tgan edilar. Mazkur muloqotlardan kelib chiqib, oz fursatlarda sohada jiddiy islohotlarga kirishildi. Buning samarasi sifatida murakkab jarrohlik amaliyotlarining respublika asoslashgan tibbiyot markazlarida emas, balki hududlarning o'zida olib borilmoqda. Bugungi asosiy maqsadlarimiz bemorlarga shu yerda zamonaviy malakali jarrohlik amaliyotini bajarishni va bu yerdagi vrachlarni malakasini yanada oshirishni, bemorlarga Toshkentga kelishga ovora bo'lmasdan, yo'l kira sarflamasdan shu yerni o'zida yuqori texnologik operatsiya o'tkazish, tashxislash, bemorlarga qo'ldan kelgancha yordam berish va bu yerdagi vrachlarga zamonaviy urologiya bo'yicha mahoratli darslarni o'tish yurt boshimiz aytganlardek xalqni rozi qilish va shu yerni o'zida bemorlarga yuqori texnologik tibbiy yordam ko'rsatish asosiy maqsadimiz shu. Bu kabi mahorat darslari orqali jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish markazda an'anaga aylanib qoldi. Bundan tashqari soha mutaxassislari joylarda tibbiy ko'riklar o'tkazib, bemorlarga o'z tavsiyalarini berib kelmoqdalar. Tekshiruv natijalariga ko'ra fuqarolar hudud, viloyat yoki respublika davolash muassasalariga yo'llanmalarni olmoqdalar. Asosiy maqsad sifatli ixtisoslashgan tibbiyotni hududlarda yanada mustahkamlashdir. Albatta, har bir kasallikni davolashdan ko'ra uni oldini olgan osonroq va arzonroq deyiladi. Shuning uchun mana biz yo'l xaritamizni belgilab olgan vazifaning asosiy maqsadi shuki, kasallikni erta aniqlash. Qishloq oilalar vrachlik punktlarida, qoplarda, markaziy poliklinikalarda biz o'sha tibbiy ko'riklarni tashkil qilganmiz. O'zining yashash joyida oilaviy poliklinikasida mutaxassis bor. Shu mutaxassisga murojaat qilish kerak. Mutaxassis ko'rgandan keyin dastlabki xulosa qilinadi, qaysi yo'nalish bo'yicha. Agar tor doiradagi mutaxassisga agar muhtoj holat bo'lsa, mana deylik biz sohadan urolog mutaxassisiga agar muhtoj holat bo'lsa, o'sha rayondagi urolog mutaxassisiga yo'llanmani yozib berish kerak. Mutaxassis o'zini yo'nalish bo'yicha kerakli tekshiruvlar o'tkazish kerak. Bu birinchi. Agarda urolog mutaxassis tomonidan ko'rilib, urolay kasalliklar aniqlansa, viloyat mutaxassisi davolanishga muhtoj bo'lsa, viloyat mutaxassisligiga, respublikaga bo'lsa, uni biz viloyatda respublika mutaxassisi yo'nalish bo'yicha davo choralarini ko'ramiz. Ta'kidlash joiz, bugun soha ishini yanada rivojlantirish, aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifati va samaradorligini muttasil oshirib borish muhim vazifalardan biri bo'lib turibdi. Shuningdek, viloyat tibbiyot muassasalarida murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish asosiy maqsad etib belgilab olingan. Respublika ixtisoslashtirilgan urologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Farg'ona filialida aholini tibbiyotdan rozi qilish maqsadidagi ibratli ishlar davom etmoqda.